muhabbatdan alamim bor. Shunga yig'ladim. Ko'kda olis, yerda yolg'iz senga ko'rindim. Alam ko'pda, hijronlarga yolg'iz yor edim. Xudo haqqi, bugun seni yomon sog'indim. Senda arzon, menda sarson bo'lmasa ishqim. Uval bo'lgan muhabbatdan toshmasa toshqin. Visolingdan umid qilib bir bor ko'rindim. Xudo haqqi, bugun seni yomon sog'indim. Alam to'lib toshib ketdi yurak bag'rimdan. Atir gulim solib ketdi sensiz bog'imdan. Tungi oyning yog'dusidan seni izladim. Xudo haqqi, bugun seni yomon sog'indim. Visollardan umid qilib to'kdim ko'z yoshlar. Sen yo'q bo'lsang hatto nurin sochmas quyoshlar. Bir boshimga manna qilay yetmas bardoshlar. Xudo haqqi, bugun seni yomon sog'indim.